Lekin ayrim farzandlar bor. Mana men bilganimni aytaman. Bu xonadonga onamni o'rniga boshqa ayol kelmaydi. Bu xonadan senikimi? Sen kimsan o'zi? Sen kimsan? Xo'jayin bo'lib oladi. Xo'jayin bo'lib oladi. Bitta yashamasin. 20 yil qaradik o'g'ildi. Oxiri 2005 yilda o'tib qoldi. Nimada reanimatsiyada. Kim o'tgandan keyin bechora yaxshi edi. Olamda bitta edi. Yaxshi edi, mehribon edi qilasizlar. O'sha vaqtida qadriga yetmaysizlar. Keyinni boraman dedi, bordi. Kechasi men o'lidi ustida turdi. Asabiylash mumkin emas. Yig'ladi, netta ertasiga infarkt bo'lib qoldi. Ha, endi atrofingizda girdi kapalak, hamshiralaringiz bo'lgandan keyin uydagi xotinga ham kam qaragansiz-da. Qana qilib ruhiy kasal ayolga farzandingizni berib yuborasiz? Oziq-ovqat qiladigan inson yo'q. Ikki. Ustvoshim kir yuvib beradigan inson yo'q. Sog'ingga qaraydigan inson yo'q. To'rt. Hattoki kasal bo'lib qolsa nimasin deydigan inson yo'q. O'zi shifokor, lekin kasal bo'lib qolsa kim qaraydi? Qani endi har bitta erkak ayoliga pensiya olgan kuni jur xotin ikkita shashli yeb kelaveru desa. Ayol kishi qo'lida pul bo'lsa, bermaydi. Seni aylantirib kelaveru, yo'q, pul yo'q deydi. Siz taklif qilish o'rniga bechara u kishi taklif qilgan ekanda. Ayolimiz o'tib ketgandi. O'zimizga shu sheri topish maqsadida. Xo'p, yaxshi ayol. Men baribir bitta savol beraman, hozir hamma siringiz ochiladi aka. Mayli, ochavering. Lekin farzand onasi uchun nima qildi? Bir marta dam olib keling deb qo'liga yo'llama berdimi? Men qilgan ishi uncha-muncha erkak qilmaydi. Ana. Yoriyor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Ariq bo'yida o'ltiru Umr o'tishin bir ko'r degan ekan atoyi hazratlarim. Assalomu alaykum. Umrning yugurigligini qarang. Ha, demak, biz 2022-yilni bahoriga ham yetib kelamiz azizlar. Xuddi mana shunday yaxshi va shirin tilaklar bilan bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum azizlar. Umr o'tsin, har bitta o'tgan kunimizdan yaxshilik bo'lsin. Assalomu alaykum aziz tomoshabin do'stlar. Hozirgina aytilgan mana shu tashbihga agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, ariq bo'yida o'ltiru umr o'tishim bir ko'r deyapmiz. Bu bejizdan emas. Suv bamisoli, sharqirab oqqan misol. Tong otyapti, kun botyapti, umrimiz ham bir zumda o'tib ketyapti azizlar. Xulosa qanday bo'lyapti? Xulosa, har bir insonga berilgan umrni mazmunli va albatta bir marta beriladigan mana shu imtihon faslida barcha-barchamiz bamisoli bir insondek yashab o'tishimiz kerakkim. Chunki bu albatta o'sha Alisher Navoiy hazratlari ta'biri bilan aytganda, odamiy ersang demagil odamiy, ani kim yo'q xalq g'amidan g'ami. Demak, xalqni g'amida, el yurtni dardida va albatta yon beri qo'shnilarimizni chin ma'nodagi baxtini ko'rish hammamizga nasib etsin deb kuyovlikka nomzodlarimizni chaqiramiz desam sal xato bo'ladi-ku, ammo bugun dasturimizga maktub yozib bizlar ham qatnashaylik degan otaxonlarni taklif etamiz. Mashrabjon Boynazarov 1951 yil Farg'ona viloyati Quva tumanidan Andijon davlat tibbiyot institutini tamomlagan, ma'lumoti oliy, ayoli vafot etgan, 3 nafar farzandi bor, 2 qizi oilali, o'z baxtini topgan, bir o'g'li Rossiya Respublikasida ishlaydi, hali uylanmagan. O'zlari esa tez tibbiy yordam markazida shifokor bo'lib ishlaydilar. Bo'lajak turmush o'rtog'i chin dildan oilasi uchun kurashadigan, umr yo'ldoshini qadrlab, farzandlari bilan til topishadigan ayol bo'lishini istaydi. Thank you.
Raimqul Qarshiyev 1954-yil Sirdaryo viloyati Shirin shahridan pensiyaga chiqqan. Raimqul akaning aytishicha birinchi ayoli bilan farzandsizlik sabab, ikkinchi ayoli esa ruhiy kasal bo'lganligi uchun ajrashishga majbur bo'lgan. Raimqul aka salomatlik, tuman boylik, yurib turganimga shukr deydilar. Bo'lajak turmush o'rtog'i 30 yoshlar atrofidagi oqko'ngil, mehribon inson bo'lishini istaydi. Hasanboy Qulmatov 1962-yil Toshkent viloyati Parkent tumanidan ayoli vafot etgan. Ikki qiz, bir o'g'il farzandi bor. Halol mehnat, mo'l daromad degan naqlni o'zining hayotdagi shiori deb bilgan Hasanboy aka 35 yillik tajribaga ega qo'li gul bog'bon. Ota kasbi uzumchilik bilan shug'ullanadilar. Barcha farzandlari oilali, o'z baxtini topgan. O'zlari esa yolg'izlik dardi sabab bugun yor-yor ko'rsatuvga kelganlar. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlariga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum, hurmatli yor-yor ko'rsatuvning xodimlari. Bugün şu yaxşı niyetlerde geldik, şu ayolumuz ötüp ikendi, uzunluğa şu şeyi tapışmak istedik. Yaxşı, hoş geldiniz. Bollar var mı? Bu farzantlar var, iki kız bir oğlum var. Kızları turmuş gibi vergen ben, oğlum Rusya'da, 97'de tolgen, halikeygen yok, 5-6 ay boğuldu Rusya'ya çıkıp ikendi. Uyuyla uzun oturamam hazır. İkide oğul da diz o. İkide oğul da diz o. Yok, bitti. Bitti oğul, 24 yaşta uyanmış Rusya'ya gitken. Kızlar hamaz turuşge çıkıp gitken. Kızlar turuşge çıkıp gitken. Bitti o zaman kadar. Uyucay katta mı? Uyucay 15 saatteki agrotum var. İşte uyucaylar var. Pensa alamen. Kutup tümen testi bir adam merkezde işleyeyim avraç bulup. Farhanat'a katıdan? Kuvadan. Kuvadan. Kasbiy shifokor. Shifokor. Hozir ham ishlaysizmi? Hozir ham ishlayman. Ha, yaxshi. Yaxshi. Xo'p, Mashrab aka, ahli ayolingiz nima bo'lib qazo qildilar? Ahli ayolim 2000 kasal bo'lib qolmadilar? Kasaldi. O'zi saxri bor edi 2019-yilda 16-mart kuni infarkt miokarddan o'tib qo'ygan. Aha. 2019'dan cami demek üçte farzat demek ayolingiz qand kasalligi tufayli hamda infarkt miokarddan o'tib qo'ygan. Bu salgina xarakterizm chatoroq bo'lgan ekan deyman-da Mashrab aka. Yo'q. Bu ham qand bo'pti bechara ayol, ham miokard infarkt bo'pti. Yo'q, uni sababi Muhabbatxon qisqasi ayolim masalasida ayolim o'ta yaxshi ayol bo'lgan. Xo'p. O'ta erkak yurgan. Endi qand kasal bo'lishining asosiy sababi 2005-yil 85-yilda tug'ilgan o'g'lim bordi. Uni tutqanog'i bor edi. Uni 20 yil qaradik o'g'ildi. Oxiri 2005-yilda o'tib qoldi. Nimada reanimatsiyada. Shu o'shinda bilmagan ekanmiz, ayolim men ko'p endi bolani o'limi ona uchun endi boshqa bir nimada. O'shinda shu qand kasalini yashirib olgan ekan. Endi davolatib qaratib yuruvdim. Endi qisqasi boshqa bir noqulay holatlar ham bo'ldi. Shu infarkt holatiga tushib qoldik. Gapni post kallasi Muhabbatxon akasi o'tib qoldi. Jigari ham o'tib qolgan. Jigari o'tib qoldi. Keyin boraman dedi, bordi. Kechasi men o'lidi ustida turdi. Ha, asabiylashish mumkin emas. Yig'ladi, netdi, ertasiga infarkt bo'lib qoldi. Ha, tushunarli. Bo'ladi shunaqa. Akasidan keyin o'zi ham ketdi. Bir haftadan keyin o'zi ham bo'lib qoldi. Bir hafta haqiqat deb baribir qo'limizdan ishimiz kelmadi. Qaysidir bir kitobda o'qiganim bor edi. Tug'ilmoq va o'lmoq mening nazmimda. Ammo uni tezlashtirish adamni qo'lida degan bir gap bor ekanda, qarang. Qanchalik asabiylashib, shu hayotni masalan har xil bir suratlar bo'ladi, past balandliklar bo'ladi. Mana shu jarayonlarda shu asabni ishlatadigan bo'lsa, yurak ishdan chiqadi. To'xtamurod aka. Albatta. Qand kasalni orttirib olasiz. Hamma ish organizm ishdan chiqqandan keyin yashading-ku, yashamading. Iltimos sizdan
asabni asraylik. Bo'lgan ishlar bo'lib ketaveradi. O'limni tezlashtirmasdan mazza qilib bu berilgan hayotni yashab o'tish kerak azizlar. To'g'rimi? Albatta. Xo'p. Mashrab aka, mayli. Bo'lmasam, biz sizni dardingizga sherikmiz. Va kelib to'g'ri qilibsiz, Mashrab aka. Mana siz shifokorsiz. Men qanchadan beri kutgan odamim keldi va nihoyat. Har gal aytardimki, aziz bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz, birovdan siz g'ibat qilib, uni taqdiridan ayb izlamang. Bu yor-yor dasturiga palonchi erk topishga boribdi, shu yoshda xotin topishga boribdi. Palonchini qizi boribdi mana erk topishga. Unaqa emas, azizlar. Mana shu inson barabar bo'lmagandek fikrlash ham har xil. Lekin degan joyi bor. Odamlarni fikrlashi ongi o'zgaryapti. Shuning uchun Mashrab aka, siz menga ayting. Mana masalan, inson mana 70 yoshdasiz. To'g'ri. Hozir sizga, yoningizga bitta yo'ldosh kerakmi-ku, yo'qmi? Kerak, o'sha kerak bo'lgani uchun keldim. Sababini ayting. Chunki mana hozir Muhabbatxon meni birinchidan oilada, masalan, menga qaraydigan inson yo'q. Assalomu alaykum. Birinchisi. Marhamat. Oziq-ovqat qiladigan inson yo'q. Ikki. Ustvoshim kir yuvib beradigan inson yo'q. Sog'ligimga qaraydigan inson yo'q. To'rt. Hattoki kasal bo'lib qolsa nimasin deydigan inson yo'q. O'zi shifokor, lekin kasal bo'lib qolsa kim qaraydi? Yo'lda bitta hamroh bo'lish kerak. Hattoki qo'pol qilib aytganda men o'lib qolsam, bu hech kim bilmaydi meni o'lganligimni. Jag'imni boylab qo'yadigan inson yo'q. Eng asosiysi azizlar, mana shu narsa mana. Bu yoshda men doim aytaman-da, Mashrab aka. Bu yoshda odamlar xotin emas. Hamroh. Sizga bir hamroh, yo'ldosh, darddosh, sirdosh izlaydi debdi. To'g'ri. Xo'p, yaxshi. Ayolingiz bilan necha yil birga yashadingiz? 36 yil yashadim. 36 yil. Yaxshi yashadingiz? Yaxshi yashadik, yaxshi. Ishlarmidilar ayolingiz ham? Yo'q, ayolim uyda. Ilgari kolxozga chiqardi. Lekin ayolim nihoyatda aytayapman, men aytdim. Bu dunyoda jannatni to'rlardan javob bersin Allohim. O'ta yaxshi ayol bo'lgan. Ayolim. Qaysi xislatini yoshlarga aynan oila ostonasida turgan qizlarimizga siz ibrat qilib aytasiz kim? Ular ham albatta mana shu ibratni olsa. U ayolim menga o'ta mehribon bo'lgan. Keyin shu men bilan hech qachon urushmadi. To'g'ri, meni ba'zan achchiqlashib qolgan holatlarim bo'lgan, lekin darroda qanday qilib bo'lmadi, yo'lini topib men bilan yana xursand shaxshaqlashib ketardi. Ha, endi atrofingizda girdi kapalak hamshiralaringiz bo'lgandan keyin uydagi xotinga ham kam qaragansiz-da. Siz o'shalar bilan ovora bo'lib, xalq bilan ovora bo'lib o'zingizni ahli ayolingizga kam vaqt ajratgansiz, Mashrab aka, tan oling buni. Shifokorlarni ko'ramiz-ku. Yo'q, men shifokorlar meni kechirasiz. Bizning hayotimiz Muhabbatxon qishloq hayotida. Masalan, ishga boraman, ishdan kelib, masalan, uyda masalan nima, hattoki ayolim bilan billa ilgari kolxoz paytida gektarlar paxta beradi. Billa paxtada ishlagan holatlarim ham bo'lgan. Billa paxta tergan holatlarim. Chunki endi qo'pol qilib aytgan qisqasi qanday bo'lsa ham shuning o'ta yaxshi ayol bo'lgan ayolim. Xo'p, yaxshi ayol. Men baribir bitta savol beraman, hozir hamma siringiz ochiladi aka. Mayli, ochavering. Shu insonni qachon pul to'plab o'zingiz aytaylik, aylanishlarga, sayohatlarga olib chiqqansiz? Pul meni ayolimda turardi. Ayolimdan so'rab ishga borib ishga kelardim. Yo, Sochi pochilarga borgansiz? Sochi pochilarga bormagansiz? Yo, unaqa sayohatlarga bormaganman. Assalomu alaykum. Axir biz ham odamni ko'rgandan ko'pmas, lekin ozgina Toshkentga olib kelganmiz. Ya, bu odam tenasdan to'g'ri gapiryapti-da. Pul ayolimda turardi deydi. Ayol kishi qo'lida pul bo'lsa, seni aylantirib kelaymi-chi? Yo'q, pul yo'q deydi. Shunaqa ayollar ham bor. Bor. Bormi? Ha, unda ayb o'zida. Ayb o'zida. Toshkentda qarindosh urug'lari bor edi, ukasi bor edi, keldik Toshkentga, keldik ketdi, ko'p bo'lgan. Ha, yaxshi. Eh, Mashrab aka. Mayli. Mashrab seni deb kechdi jahondan, ha? Boshingni qo'yib ostonalarga. Ha. Ismlari nima edi? Roziyaxon. Roziyaxon. Joylar jannatda bo'lsin. Joylar. Xo'sh, Rahim qul aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana men Sirdaryo viloyatidan keldik. Bitta o'zim man. Ha. Uyda. Shuning menga ham bitta kerak edi. Hamroh kerak, ha? Shuning men izlab keldim mana. Bolalardan nechta? Bolalardan bitta qizim bor, uni ko'rmayman. Bir qiz, boshqa farzandingiz yo'qmi? Yo'q. Rahim Quljon, 67 yoshda ekansiz.
kanak kılıp acıralıp oturupsuz şu yaşta? Birinci ayalımda amaki. Bulmadı farzant. Yok. Ha. İkinci ayalımda 1994 yıl üylendim. 1995 yıl 12. üyünde bir tek çarlı bulduk. Hayalimde ayalı sel mazası yok idi. Ayalı. Mazası bulmadık kim yaşamadınız mı? Ruhu keserlik ki. Siz bilen kim hazır? Siz bilen. Bitti özüm ben. Bitti özüm. Valları hiç kim yok. Yo, bitti kız eken. Ayalı bilen eken. Şimdi Rahim. O ayalımı görüyenim yok kızım. Cem görüyenim yok. Ya Rahim Kulcan. Ayalım ruhu keserliydi diziz. Hmm. Kanak kılıp ruhu keser ayalge farzantizi bir varas. Bilmiyorum, bilmiyorum. Demek ruhu keser mazdi. Yo. Ruhi kesel bosa keçirasız. Süt ham, hiç kim ham. Boleyizi o ayolge bir miydi? Şunun için bize doğru etin. Hani şimdi o ayol bitti oğlu var özüne. Bitti kızı var idi. Onu ben aldım, hep geldim. Bir iki yıl yaşadı. Yakşı. Oğluyum, kızınıyım. Hiç urganıma, mesukkanıma yok. Başa baya. Top kanımda ökülge verdim, bir de farzandı bulduk. Farzandı 3 aydan keyin 95. yıl dekabrda başlanan deyken de özüm şunu ayken özüm şunu ayken yani ilk 3 mart apardı şunu emniyetim buldu dedim ben de. Özüm onaları var, ökülleri var, hemması var olardı. Hız kuzis yaman koradı ha? Hırada yendi kaydaman edildi. Bunu ulaş yaman hiç. Kınmegen, eşeğen, kınmegen, hayır, hamması da var. Eko azgına korasız ha? Koram lan. Ha. İşte, koram lan ben. Ha. Hayır, ben taşkın işgilerdim aldın. Ne mi işgilerdiniz? Rengabat'ta. Barakolge'de. Karşıke, sığa satardı, piyaz. Hasan Bayake, siz yakşı mısınız? Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm, yakşı mısınız? Mihriballah, yakşı mısınız? Hamma ile tecmü sülah. Kusuzdan geldiniz mi? Aşk kızım, ok geldi demedim. Selamun Aleyküm, hocana. Ne işte farzant? Bir kızım, bir oğlum var. Bir kız, bir oğlum. Daha şükür. İsminiz ne masaydı? Gavhar. Gavhar Khan. Hoş Gavhar Khan. Cüda çıralı isim koyulgen eken. Kim koygen kızın eken? Özüm de. Uyuz koygen misiniz? Gülara. Gavhar kızıyız. Kengisi günler. Yüreğiz ki başka çasa bu. Yüreğim bir yakın kızım. Yüreğiz ki yakın kızım. Yüreğim de op geldi. Yaşı kıptı. Yort op verişsiz gedip. Yaşın. Yort op veriydi değil mi? Mehriban ona. Mehriban ona. Onez neçe yaşta vefat ettiler? Onam 2019 yıl saraton, miye saratonu ile vefat etti. Neçe yaşıydılar? Uzun ben deyim 62 yıldı. 59 çıktı bize. 59 yaşta. Senin daşı ikansın. Senin daşı. Olan mı bitti bitti kızıydı. Bir avga gitmesin. Otamız gayet yanıdım. Şunu bir gün akımıyor şu. Kolam kızın uzun olarak alı. Hatta canım ne kudum. Umre kıskaya kendi kudanışı. Yakşı yaşadıyla. Yakşı yaşadı. Daha şükür. Ben razım ben. Ben razım. Ahire tabat bilsin. Aynen kaysi cihatlarını hürmet kılgensiz. Onu taze pariyelikin. Taze tutardı. Taze tutardı. Taze pakıydı. Hoşkan anamın uyumu tazalıkı öte röya kılardı. Kartomalı taze pariyelik. Mihnat geç. Parid işler. Katı hırmat kıladı. Pens olsa, adası pens oldum. Yürüyün, kite kite şaşlayıp çıkamız. Dibop çüp eterdi. Siz ne? Mihribanız. Siz taklif kılış oranı gibi içeri o kişi taklif kıl gereken de. Anam pensiyeye çıksam op çıyardım. Oyun ne? Oysa bu arada kadının kadrige yetmezler. Yiyip otkenden kiyen bir çöre yakşıydı. Oğlamda bittiydi. Yakşıydı, mihriban idi kılasılar. Oysa vakti de kadrige yetmezler. Benim çakamdım. Ben onu sorayım ki, benim ayolman değil mi? Mesela Hasan Bey ki, sizge bu maşrapa ki, Rahim Kula ki, uzun sorayım. Rahmat. Biz sizni farzandlarınız katarı insan bolsa gerek, sizden endi bir 4-5 yaş kichkinamiz. Lekin, mana şu kadirli hazreti erkeklerimiz. Çayxonaga borasizlar. Ulfatlarga vaqt topiladi, Doktor Murod aka. Ulfatlarda yashang. Toqqa chiqib ketasizlar. Toqqa jo'ravozlik qilib chiqib ketishadi. Shu uyda bir bechora ayoli adasib bir chiqib kelarga jim o'tir. Hamma xotinlar uyda. Mana Hasanning xotini ham o'tirib, Mashab xotini ham o'tiribdi. O'tirsan ham o'lmaysan. Nima yeysan, olib kelaveraman. Ketishadi-da. Chiqib ketishadi. Yo, noto'g'ri bo'lsa aytinglar. To'g'ri. Lekin bechora o'tdiki, keyin aytishadi, bechora yaxshi edi.
Yığılıydı ya. Essiz, essiz kanda hatının barıdı dedi. Doğru. Lekin endi o mehrini başka tapış almaydı. Ben kıyan işçi, üncümce erkek kimiydi. Ana. Gepke borsam, birinci avukat tüzüledi. İkinci avukat tüzülerkinde, adına razı ilişki su aldı bana, bana dolan mı diyeyim ha. Ey oğlum, ha, uzun izikken. Uzun, ben yemeyeyim ben diyeyim ha. Oşanı hatırımı kurtarıp geleme. Rahmat, rahmat. Misal için. Ana. Rahmat. Meyli de, ben uşakta non yedim, bunu yedim, karnım toydu. Ben, yine ne kalemem bunu? Şunu da, ilişki sualamam, apkelemem, anasımamdan yiye var diyeyim ha. Ana, bereket yapayım, Tuhtum Rıfık'a. Rahmat, rahmat, rahmat. Hamayam kimi dedi. Doğru. Ben siz bulsayız, yap koyas, kormasın. Rahim Kulak, şimdi bana şu Tuhtum Rıfık'a yetken gapta John Bar'da barbar. Gavkar Khan. Şimdi... Birinci orunda hiç kaçan sizin onangizdek ayol kelmeydi. Yaşayın. Kelmeydi. Çünkü bilas mı nima uchun? Mana mesela Mashrab akagiyam, Rahim Qulak akagiyam, otangizgiyam. Bular hiç kim bo'lmagan paytda u ayollar yaxshi ko'rishganda. To'g'ri, to'g'ri. Bilasmi? To'g'ri. Endi keladigan ayoli hamma narsa tayyor bo'lganda keladi-da. Keladi. To'g'ri mo'mina opa. To'g'ri, to'g'ri. Bularni mana shu nol bo'lgan paytidan boshlab, ya'ni qaysi ma'nodagi hech narsasi bo'lmagan paytda shu bir simini yiqqan, ikki simini yiqqan, ko'rpachasini tikkan, farzandlarini baxtli qilgan. Yo'g'ini bor qilgan. Yo'g'ini bor qilib. Bu otasını, onasını, latilutiga hammasiga chidab. Shu Hasanboy akani Hasanboy qilgan o'sha ayol bo'ladi. Unaqa ayol boshqa kelmaydi. Mahulga, mahulga. Meni birimni ikki qilgan, yo'g'imni bor qilgan ayol edi haqiqatdan. To'g'ri gapirdiz. Ha. Haqiqatdan pishib puxta, toza ayol edi. Oxirat obod bo'lsin. Tan olaman. Hali bittasi aytadi. Yaxshi ham shu ayolim bor ekan, har zamonda pul so'rasa, nima qilasan, nima qilasan deb jahl bilan berardim de. Bitta qizimni chiqazdim, hamma narsani tayyorlab qo'yibdi. Ikkinchi qizimni chiqazdim, hamma narsani tayyorlab qo'yibdi. Endi ko'rsam, hay xotin so'rab tur pulni. Ha, to'yni o'zing qo'rar ekansan. Shu darajalik ayolni o'zini o'ylamaydi. Siladan pul olsa farzandim uchun deydi. Men buni olib qo'y, o'g'lim uchun, men buni olib qo'y, qizim uchun deydi de. O'zini hech qachon o'ylamaydi. Har tugur sizni ayolingiz mana sizni ham o'ylab jur shashlik yeb kelinglar, dirkanlar. Qani endi har bitta erkak ayoliga pensiya olgan kuni jur xotin ikkita shashlik yeb kelinglar desa. Yoki To'xtamuratjonga o'xshash ovqat yeyotganda men buni xotinimga olib qo'y desa qani endi? Afsuski hamma bunaqa qilmaydi. Lekin Omirpajon, To'xtamurat aka, men bitta narsadan juda ham xursand bo'layapmanki, har bitta o'sha kelayotgan bir o'sha yurtga keladigan vabo bo'ladimi, bir kasalliklar bo'ladimi, To'xtamurat aka, bir ko'ngilsizliklar bo'ladimi, noxushliklar bo'lsa, o'shalardan yetarli darajada xalqimiz xulosa chiqaryapti. To'g'ri. Mana shu aynan mana shu 2019-20 mana shu 2 yil ichida xalqimizning boshiga o'sha kelgan balodan keyin insonlar bir-birini yana ham yaxshiroq hurmat qiladigan va o'sha topgan pulini yaxshilikka o'ziga sarflaydigan bo'lishdi-da. Yangi to'g'ri gapiryapsiz. Yangi yil bayramida mana shu narsani guvohi bo'ldim. Ha, to'g'ri. Bu qadar ko'p odam ko'rmagandim-da. Hammasi kelib mana shu oilaviy to'xtamurtaga o'tirib ovqat yeyapti, ovqatlanyapti. Kamdan-kam ko'rardim. To'g'risi. Xo'sh, Gavharjon, onangizni bitta yaxshi bir otangiz bilan kechirgan bir hikoyalardan bittasini gapirib bering. Kunlardan bir kuni bo'lganmi shunaqa bir yaxshi holatlar? Marhamat. Yaxshi holatlar. Keling, ruhlar shod bo'lsin. Ha, ruhlar shod bo'lsin. Endi ko'p bo'lgan unaqa vaziyatlar, onamma adam o'rtasida hech bir-biriman tish tortishganini ko'rmaganman-da. Umrlari endi qisqa ekan onamma. Mayli, Allohdan so'rayman, shuni onamga o'xshagan mehriban uchrasin. Endi onam bilan ko'p suhbatlashib, dardkoshim bo'lgan, sirdoshim bo'lgan, hamma nima sirim bo'lsa onamga aytganman. Shu kungacha endi yashagan bo'lsa ko'p yaxshi kunlarim onam bilan baham ko'rganman-da. Beshik to'yi olib borganda kim beshikni ko'tarib olib chiqdi bozordan? Hasanboy aka? O'shani ham ayolingiz olgan. To'g'ri. Onam olgan. Onam o'zlari zakaz qilib. Assalomu alaykum. Men aytayapman-ku, yer yuzida
bunchalik jafokash, bunchalik fidoi o'zbek ayoliday ayol yo'q dunyoda. Topganini farzandi uchun, topganini farzandi uchun sarf qiladi-de. Lekin farzand onasi uchun nima qildi? Bir marta dam olib keling deb qo'liga yo'llama berdimi? Bor shunaqa farzandlar, lekin kamdi. Kam. Ota-ona o'tib ketgandan keyin afsus, men bu ish qilmayapman. Afsus, men bu ish qilmayapman dedi kech. To'ldirib to'yxonalarni osh berishadi. Kuni kecha bir yaxshi aqlli inson bilan suhbatda bo'ldik. Aytayaptilarki, xotinimni balkim ilohim xudo shifo bersin. So'nggi kunlarimi bilmadim, endi o'shanaqa bir vaziyat bo'lgan ekan. Qizim bilan kuyovim shu bozorni oldini qirib olib ketdi. Ko'nglim buzilib ketdi, Muhabbatxon. Men aytaman-da ba'zida, Amir opa, To'xtamurod aka. Shu ota-onani faqat shu sanoqli kunlari qolganda emas, qadrli farzandlar. Doktorlar aytadida endi shifokorlar, Mashab aka, o'shanday paytlarda emas, sen o'sha o'g'ilmisan, qizmisan? Shu haftasiga hech bo'lmasa, bor e, mayli, bir oyda bir marotaba bozorni oldini qilib ke, dunyoni olib chiqib ko'rsat. Mayli-da endi, shu ota-ona san uchun nimalar qilmagan? Nimalar qilmagan shu ota-onalar? Nima uchun endi o'sha sanoqli kunlari qolganda shu ishni qilish kerak? Nima uchun? O'zim ham eslayman, hattoki afsuslanaman. Shu onam rahmatli jon berishlardan oldin endi shifokorlar aytishdiki, palon kunlik umrlari qolgan. Men aytamanki, onajon, ukam endi terib qo'ygan uzumlarni-da. Men yemang deyman To'xtamurod aka. Ona deyman, qand kasalingiz oshadi deyman. Ukam aytadi, yesinlar deydi. Shu umrlari qisqa qolgan ekanda, ota-onalarimiz bu yorug' olamdagi bizni bebaholarimiz. Ular o'tgandan keyin hammasi befoyda. Lekin Gavharxonning bitta baxti bor. Siz mendan da baxtlisiz. Nimada baxtlisiz? Baxtligim shu davlatim. Ay yashang. Otangiz borlar. Umr uzoq bo'lsin. Yoningizda otangiz. Men otamni ko'rmaganman. Shu uchun ham otangizni borlarda qadrlang. To'g'ri. Bugun mana o'ylantirishga olib kelibsiz. Dunyodagi eng katta savob ishni aslida siz qilyapsiz. A To'xtamurod aka. Albatta, albatta. Shu uchun Gavharxon aytamizki, mana qizlar, agar otangiz mana shunaqangi yolg'iz qolishgan bo'lsa, shundan o'rnak oling. Mana marhamat, Gavharxon dunyodagi eng katta savob ishni qilyapti, amin opa. Juda, juda, juda. Haqiqiy ismi bilan Gavhar de. Gavhar, Gavhar. Ota haqida bir she'rni bilasizmi, Gavharjon? Yo'q deng. Biladi. Kasbingiz nima o'zi? O'z ishlamayman, uy bekasi. Yo, o'zi. Yo, aslida o'zi kasbingiz. Aslida. Aslida aniq kollej bitirganman. Qaysisini? O'rta maxsus kollej. Nima sohada? Boshlang'ich. Boshlang'ich. Endi o'qituvchi ekansiz. Dars bermadingiz? Yo, yo. Ishlamadingiz. Xo'jayinim ishlatmadi. Nechta farzandingiz bor? 3 ta o'g'lim bor. Ha, yaxshi. Yaxshi, mayli. Hali. Xullas, ana shunaqa gaplar bo'lmasin. Mashrab aka, mana shunda bir shifokor inson sifatida ahli ayolini asrash, kasal bo'lmasdan bu yorug' olamda bir insonday yashab o'tish uchun yoshlarimizga qanday bir nasihat qilgan bo'lardingiz? Marhamat. Endi yoshlarga asosan birinchi o'rinda bir-birini iloji bo'yicha inoy yashash kerak, asabiga tegmaslik kerak. Endi ro'zg'orda har qanday kamchiliklar bo'ladi, boshqa bo'ladi, lekin hamma narsani shu bir-birini tushungan holda yengib o'tishga harakat qilish kerak. Chunki endi ko'ngilga olmaslik kerak. Ko'ngilga olmaslik kerak. Ko'ngilga olsa endi albatta u endi turli xil kasalliklar, hozir ko'p kasalliklarning asosiy sababi shu asab kasalliklari orqasidan keladi, asab orqasidan. Endi yoshlarga shu endi asosan. Yo, endi bizga kelishadi-da, bir oy yashadim, 3 oy yashadim, 6 oy yashadim. To'xtamurodjon aytadiki, kalendar yashadingmi deydi. Mana umrini oxirigacha umr yo'ldosh deydi. Umr yo'ldosh. Shuni ma'nosini bir qani. Endi hayotda faqat bir-birini tushunib, bir-birini qadrlab, to'g'ri yo'lda harakat qilib yashash kerakdi. U masalan, bir-birini endi arzimagan narsaga ayb oxtarib, endi arzimagan narsaga kichkina shu aybni ham katta bir tuyadek qilishdi, u kerak yo'q uni qarata. Qo'sha qarish baxtiga, baxtsizlikka olib keladi. Sharaf bo'lish kerak. Yaxshi.
Qop, Rahimqul aka. Sizni hayotda endi ortirgan falsafangiz nimada endi? Hayotda endi bir yaxshi o'zingizni bir dono gapingiz sifatida nimani ayta olasiz yoshlarga? Yoshlarga endi yamiz ko'p. Nechul bir de emas. Bu yosh bunday, bu yosh bunday. Meni tilagim shundaki zamonimiz tinch bo'lsin. Zamonimiz tinch bo'lsin. Hamma yasadi arzonchilik, qimmatli hech yerda yo'q. İşleş gerek, tapış gerek. Cüftü halarımını uçak arasın. Şimdi ben bir sürü gibi nasıl etmem. Telefon elbette ilan kılınaydı. Nege ki bize de açık yapış gerek. Silahın yaşıyla ki mas ayarlarımız kem keli yaptı. Kemrah keli yaptı. Hali geçe bir yıldan aşkım basıyam. Ya üyelemen, nümedirken, kudam nümedirken, palancı nümedirken diken hayalle de yaşayacaktı de. Lekin beki kelib yozib men boraman deydigani yo'q. Lekin orzu qilgani bor. To'g'ri. Turmush o'rtog'i yo'q. Endi yolg'iz qolganlar ko'p. Hali juda ko'p. Mana hozir Muhabbatxon sizlarning telefon nomeringizni e'lon qilgandan keyin Farg'ona deyilar eshitadi. Ko'rib turibdi. Hozir deydi falonchi doktor deydi. O'zingizga yaqin odam ekan. Demek ben bilemem o adam mı deydi. Ayolları vefat etken ekendi. Ayolları vefat etken ekendi. Falancı ne turmuş ortağı yok. Şunu anaksak bulmaz mı ki deydi genle çıkadı. Ozu ayakımdan keledi ya telefon kıladı. Bar ben falancını koruyun. Meşrem can ben makul basıttı. Yadı kogan hayat dizi devam ettireyim. Deydi genle çıkadı. Elbette. Bulegeyem, bulegeyem. Rahmat. Bu mesela hazırın bize de. Diyen söz ki Mehmet'e tuttu, hayal tuttu, kısmını alası diyen şerayet demez biz hazır. Çünkü yaş katlılığı, yaş katlılığı kem kere yaptı. Lekin Selam'ın sohbeti otkızıp, Selam'ın televizyonda korsatacak, makul topça, ya dedi, o adam geldi dedi, yanında kızını tanıyman dedi, şuna kadar bugün eken de bizi, geçtim eken eken biz. Dip, al dizgi yürüp geledi, geldi, çıkıp kalış, üçün hem, Selamla suhbat o'tkazib biz. To'g'ri aytdim-mi? Yana juda ham to'g'ri. Bitta narsani bilishingiz kerak hammangizlar-da. Endi sizlar bilan umrini oxirigacha yashaydigan ayol qandaydir manfaatdor bo'ladi. Chunki u farzandlarini tashab, issiq joyini tashab agarda bo'lsa, sizni uyingizga boradiki qaytib kelmaslik uchun. Shuning uchun sizlar shunday sharoit tug'dirib berishingiz kerakki, u ayol sizdan baxt topsin. Baxt degan so'z demak, siz bilan umrini oxirigacha birga yashasin. Qaytib u farzandlarini oldiga boshini egib kela olmaydi. Shuni sizlar bilishingiz kerak. U ayol sizni uyingizdan issiq joy topsin, tosh qotsin. Chunki yana takrorlayman, u juda ko'p narsadan voz kechib keladi. Şunu her daim koz aldığıyla tutuyla değil. Kogan umriyle bu yada kança umur kaldı. Çırağıyla yaşayış için hareket kılış gereği. Farzandlar gibi iltimosimiz bor edi. Har bittamiz endi o'zimizni pozitsiyamizdan kelib chiqib, bilganlarimiz sizga ilinyapmiz, qadrli muxlislarimiz. Biz bilayotgan va sizga ilinyotgan narsadan sizni o'zingiz ham bilasiz. Bu nasihat tariqasida emas, ya'ni hamma bilgan narsani ba'zida esimizdan chiqib qoladi-da. Hayotda turli bir past balandliklarda. Qadrli farzandlar. Bugun yo otangiz, yoki onangiz qazo qilgandir. Endi shularni mana shu yoshda borib boshqa bittasi agar boradigan bo'lsa, farzandlarda rashk paydo bo'ladi. O'ylaydiki, endi onam unutildi, otam bu bilan baxtli yashayapti. Yoki otam onamga qilmagan muomalasini bunga qilyapti. Endi qiladi, endi boshi borib devorga tegdi. Biladi, endi majbur ham qiladi endi, Mashrab aka. Yoki bo'lmasam, onasini qizg'anib o'tirishadi, ya qo'ysangiz-chi, ona ya? Qo'ysangiz-chi dedi, o'tiring bu yoqqa dedi. 50mi 60mi To'xtamurod aka. U insonni qalbidan o'tayotgani endi bu bechora onasi hozir bu yoshda bunga er kerak emas. Kerak emas. Lekin dildosh, maslahatdosh kerak bunga ham. To'g'ri. Hamrohga ham hamroh kerak. U ham kim bilandir sekingina kechqurun bir aylangisi keladi. U ham qayoqqadir bir dam olgisi keladi borib. Chunki siz o'zingiz bilan o'zingiz ovorasiz. Xotiningiz bilan yoki eringiz bilan ovorasiz. Yuring onajon deb olib ketgan paytingizda ham
O'zingiz bilan o'zingiz bo'lasiz, bitta o'zi o'sha yerda ham qolib ketadi. Ko'rganman axir. Shuning uchun ham ota bormi, ona bormi? Tirik chog'ida ularni qalbiga qo'l solib, Amina opa bu yog'ini ayting. Har qanday yoshda ham ulardan so'rash kerak, turmushga chiqasizmi? 3 marta so'rash kerak. Onajon, turmushga chiqasizmi? Biz rozimiz. Otajon, uylanasizmi? Biz rozimiz. Lekin ayrim farzandlar bor. Mana men bilganimni aytaman. Bu xonadonga onamning o'rniga boshqa ayol kelmaydi. Bu xonadan seni kimi? Sen kimsin o'zi? Sen kimsin? Xo'jayin bo'lib oladi. O'zida xo'jayin yasab olgan. Bu yerda yashamasin. Ha? Bor, bor. Mana bunday farzand bor. Ha, mana yashang. Allohim o'zi rozi bo'lsin. Baraka top. Otajonim, uylaning, yolg'iz qolmang deydiganlar bor. Qani endi hamma farzandlarimiz shunaqa bo'lsa, umr qisqa azizlar. 100 yil yashasa ham, million million yillarning ichida bizga bergan bir 100 yosh deylik. Shundan 60 yoshgacha uzog'i bilan mazza qilib yashaysan, mehnat qilasan. Undan uyog'i keksalik, o'ting og'riydi, beting og'riydi. O'shaning uchun jon farzandlarimiz, nevaralarimiz, o'g'il qizlarimiz ota eliga, ona eliga sal mehribon bo'linglar. Ular istamagan yolg'iz qolishni. Ular istamagan onam o'lsin-u, otam vafot etsin-u, o'rniga boshqa inson kelsin deb istamagan. Albatta. Siz shuni tushuning. Otajon, onajon, umringizni oxirigacha mayli endi bitta sherik toping. Biz qo'limizdan kelguncha mehr beramiz deng. Olam Gulistot. Qo'sh bo'lmasam, endi dasturimizni ayni mana shu yerida otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetganligini albatta ta'kidlaymiz. Demak, bir og'izdan endi yana Mashrabjon aka oilani mustahkamlash uchun yoshlarga bir og'izdan sizlarni hayotdagi orttirgan bir o'g'itinglar. Marhamat Mashrab aka, masalan, nima deb o'ylaysiz? Oilani mustahkam saqlash uchun insonda yoshlarda nima bo'lish kerak birinchi o'rinda? Oila mustahkam bo'lishi ham, shu ayol da ham, erkak da ham birinchi o'rinda dunyo qarashi yaxshi bo'lish kerak. Rahmat. Agar dunyo qarash tor odam, u baribir har qanday narsadan tor o'ylaydi. Yashang. Rahim Quljon, chiroyli gapiring endi. Eshitaman. Rahim Qul aka, siz nima deb o'ylaysiz endi? Oilani mustahkam bo'lishi uchun insonda nima bo'lish kerak aka? İntizam gerek. İntizam ha? İntizam, intizam bulmasa o yerde peyzberge bulmaydı uyuda. Rahmet sizge. Hasan Bey ki merhaman. İnsanda avalan bor birbirine hürmet buluş gerek. Yaşın. Mekir akıbat buluş gerek. Birbirini seviş gerek, yaş kuruş gerek. Hürmet kılış gerek. Her zamanlama. Şunda hayat yaşı oladı. Yaş zamanı özgaradı. Yaş hayat geçiradı. Yaxshi. Men shuna qilib o'ylayman. Rahmat. Bir narsani so'ramoqchi edim. Bir bundan 20 kun oldimmi, bir Marg'ilondanmi, menga juda unaqa tushunib, savob bo'ladi dedimda. U ayol yetimmas ekan, boshini silashga. U yetimmi boshini silashga. Xotini boshini silasa yetim bo'lmaydi. Hech kimi yo'qligi uchun demoqchiman. Hech kimi yo'q. Mayli azizlar, bizning peribadavlatlarimiz hali uzoq tortishi mumkin, lekin afsuski har bir narsani ibtidosi bo'lganidek intihosi ham bo'ladi va har bir narsani ham me'yori yaxshi. Keling, unda bo'lmasam biz xayrlashdan oldin yana bir marotaba bugungi dasturimiz qatnashchilarini sizlarga tanishtirib o'tsam. Demak, mendan chap tomonda Mashrabjon Boynazarov ota o'tiribdilar, 70 yoshdalar. Farg'ona viloyatidan kelganlar, ahli ayollari vafot etgan, kasblari shifokor. Aslida 3 farzandlari bor. 2 qiz, 1 o'g'il. Ayollari esa qand kasalligi tufayli 2019 yilda vafot etadilar. Bularni hayotda orttirgan eng katta o'g'itlari insonda oilani mustahkamlash uchun dunyoqarash yaxshi, go'zal bo'lishi kerak degan bir gapni aytdilar kim? Bu bugungi kun mana shu oila qurayotganlar uchun albatta juda katta saboq bo'ladi deb o'ylaymiz. Va Rahim Qul aka Qarshiyevni ekraningizda ko'ryapsiz, 67 yoshdalar. Ular bizga Sirdaryo viloyatidan kelganlar. Ajrashganlar, pensioner ekanlar. Lekin men ajrashganliklarini sababini tushunmadim. Men to'g'risini aytaman. Birinchi ayollardan farzand bo'lmagan ekan, ikkinchi ayollardan esa bitta farzandlari bor ekan. Ammo u ayolni o'zi ham 2 farzandi bilan kelgan ekan. To'g'rimi Rahim Qul aka? To'g'ri. Xo'p, bu insonni
Hayotda orttirgan bitta katta shiori bor ekan, u ham bo'lsa oilada intizom bo'lishi kerak degan gap ekan. Va albatta, mendan o'ng tomonda Hasanboy aka Qulmatovni ekraningizda ko'ryapsiz. 59 yoshdalar, ularni qizlari Gavhar xonim boshlab kelganlar. Otajonimni o'ylantiraman va bu yorug' olamdagi eng katta savobni men olaman debdilar. Ilohim niyatingizga yeting. Demak, bular Toshkent viloyatidan kelganlar, ahli ayollari vafot etgan. Hasanboy atan gaplariga qaraganda, agar oilada chuqur hurmat va mehr oqibat bo'lsa, oila hech qachon tarqalib ketmas ekan va bunday oila nafaqat u yashayotgan mahallasida, balkim butun dunyolarga ibrat bo'lgulik bir oila bo'lar ekan, deyaptilar. Va albatta Mashrab otani telefonlarini eslatib o'taman. 90 raqam bilan boshlanadigan 536 14 36 bu Mashrabjon ota Boynazarovning telefonlari. Rahimqul Qarshiyev otani telefonlari esa 95 raqam bilan boshlanadigan 012 19 54. Hasanboy Qulmatovni esa qizlari Gavharxonning telefon raqamlarini beramiz. Sizdan iltimos xuda behudaga telefon qilib, bu insonni ham chunki oilasi bor, bu otasiga yaxshilik qilaman deb uni oilasiga zarar yetishini xohlamaymiz. Shu uchun iltimos sizlardan, albatta sizni o'zingizni ham oilangiz bor. Gavharxonning o'rnida siz o'zingizni singlingizni, opangizni qo'yib ko'rasiz degan umiddamiz. Demak, Gavharxonning telefon raqamlarini e'lon qilaman. 93 raqam bilan boshlanadigan 608 46 86 bu Gavharxonning telefon raqamlari. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Aminopa, gapinglar bo'lmasa To'xtamurod aka bularga javob bersak, nima deysiz? Mayli. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yoriyor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlariga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Demak, hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz va keyin xulosa yasaymiz. Demak, har galgidek bugungi liboslarni taqdim etgan My Dubai Uz liboslar do'koniga va albatta Modo konseptga va shuningdek bugungi ko'rinish uchun, imij uchun esa professional stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va xulosa Aminova, marhamat. Endi xulosa qiladigan bo'lsak, Mashrabjon hali ishlar ekan, boqvat, xudo xolasa o'ziga yani telefonni e'lon qildingiz, endi hammasiga uchalasi ham telefonni e'lon qildingiz, xudo xolasa o'ziga kerakli inson topilib qolar. Men bitta narsani tushunmadim, shu Rahimqul ancha og'ir vaziyatda ekan, shuni holatini tushunadigan ayol kerakdi. Albatta. Endi bu Hasanboyga keladigan bo'lsak, bu inson juda toza, pok insonga o'xshab turibdi. Farzandlari ham mehribon ekan, xudoya xudovonda o'sha ayolini eslatadigan, ayolini o'rnini azgina bo'lsa ham bosadigan inson topilsin de. Ana endi navbat mengami? Sizga. Albatta. Bu yigit Hasanboy pakiza yigit ekan. Pakiza. Juda pakiza. Ertaga xudo xolasa aniq bilaman kimlardir telefon qiladi bu yigitga. Albatta, albatta. Xo'sh. Doktor ham pakiza odam ekan. Pakiza odam ekan. Ha, ha, haqiqatdan ham. Bu insonga ham telefon qiladi. Qiladi. Lekin men bu odam Rahimqul. To'rtta xotin olsa ham foydasi yo'q odam ekan. Bolangiz bormi desangiz, ko'rganim yo'q deydi. O'zi ko'rmaganmi yo bola tug'ilganini ko'rmaganmi? Xotinini ham ruhiy kasal deb turibdi. Deb turibdi. Gap emas bular. Gap emas, chunki ruhiy kasalga bolani bermaydi, qonun ham bermaydi. Albatta. Har xil vaziyatlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Birovni ayblashdan, birovni ayb izlashdan yiroqmiz. Lekin To'xtamurod akamning gaplarida jon borki, baribir endi shu inson har xil bir gaplarni gapirganda aytayaptilarki, o'zi ham shunaqa bo'lishi mumkin, deyaptilar. Uzr so'rayman. Bu Telegram qasida o'tirganlarga saboq bo'lsin uchun. Saboq bo'lsin. Xotini dilini og'ritish qanchalik gunoh ekanligini, dilini og'ritish bu yorug' olamda eng katta og'ir gunoh. Minglab keyin masjidlar qur, minglab keyin yaxshiliklarni qil, a? Bu befoyda. Qachonki sen birovni dilini ortib qo'yding, to'g'rimi? Dil ozordan xudo bezor deb bekor etmaydi-da. Albatta, albatta. U sog'lom xotinni, bolasini boqib o'tirgan xotinni ruhiy kasal desa, endi hamma ham tashvishga tushib qoladi, o'zi sog'mi ekan degan savol.
Şu. Azizler bizde mana şunday gaplar edi. Keling siz bilan xayrlashdan oldin. Men mana şu şerni okup, ijtimoiy tarmoqdan juda ham ko'nglim ilib ketdi va sizga ham mana şu şerni elengim keldi. Kimga zulmat? Kimga rangin bu dunyo? Kimga mayin? Kimga sangin bu dunyo? Sizga qondirmasin changin bu dunyo. Sizni sog'intirib qo'ymadimmi men? Azizlar, kim uchundir rangin, kim uchundir sangindir bu yorug' olam. Lekin sizdan iltimos. Kimni sog'intirsangiz, sog'intiring-ku. Balkim bu sog'intirishlar visol bilan yuvilib ketar. Ammo bu yorug' olamdagi g'animat va omonatlarimiz ota-onalarimizni hech qachon sog'intirib, yo'llarimizga termiltirib intizor qilmaylik. Axir ular bu yorug' osmon ostidagi bizni g'animatlarimiz va omonatlarimiz. Bu yorug' olamdagi bizni ganchlarimiz. Demak, ko'pga emas, keyingi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Didorlashguncha.